ثلاثي مجرد برنج بابه فعليه فعلي هنا صحيحين اورجانيك مضاعفين اورجانيك ومثالين اورجانيك وناقص اجواف اني عند لها في فيك كليه اجواف ناقص عند لها في فيك كليك هاب روى يروي راويا وروايه مستر بولب ma'nosi so'z naql qilmoq, rivoyat qilmoq, xabar bermoq ma'nosida rova xabar berdi, yarvi xabar beradi yoki beryapti, ravin xabar beruvchi, ya'ni rivoyat qiluvchi yoki marviyun rivoyat qilingan, ya'ni xabar berilgan, lam yarvi rivoyat qilmadi, xabar bermadi, la yarvi rivoyat qilmaydi, fe'li nafiya, irvi rivoyat qil, yarvi rivoyat qilsin, la tarvi rivoyat qilma, marvan rivoyat qiladigan joy yoki payt, mirvan rivoyat qiladigan asbob, arva rivoyat qiluvchiroq. Xo'p, fe'l mozining ma'lumi rova rovaya ravau, ravata ravata ravayna, ravayta ravaytuma ma'nosini bilamiz. Rivoyat qildi bir erkak, ikki erkak, ya'ni oxiridagi qo'shimchalarni bilsak bo'ldi. Fe'lning ma'nosini bilamiz va o'zimiz oxiridagi qo'shimchalarni bilganimiz uchun tarjima qilib ketaveramiz. Demak, ravada nima bor ekan? Qoida borga o'xshayapti. Ravaya, daroba. Bunda qoida yo'q, rava qoida bor. Bunda ham bor. Xo'p, qani rava aslida ravaya bo'lgani, daroba. Aslini qayerdan bilamiz? Darobadan bilamiz, to'g'rimi? Ya'ni mana bunday bo'lgani. Hozir. Do roba, rovaya edi. Yo mutaharrik, ya'ni yo harakatli, ma qabli maftuh, oldidagi harf fathali deyaptilar. V'ni aytyaptilar. Fathali bo'lgani uchun yoni alifga qalb qildik, ya'ni yoni alifga alishtirdik, rova bo'ldi. Tushunali? Rivoyat qildi bir erkak. Rova, ravat, ravata, aslida rovayu, rovayat, rovayata edi, to'g'rimi? Darabu, darabat, darabata. Yo mutaharrik, ma qabli maftuh bo'lgani uchun yoni alifga qalb qildik. Shunda mana alif bilan vav va alif bilan t, bu yerda ham alif bilan t orasida nima ijtimoiy sokinayn hosil bo'ldi. Alif bilan vav va t orasida. Alifni olib tashlaymiz, hazf qildik degani olib tashlaymiz. Rova, ravat, ravata bo'ldi. Mana bu yerda ham o'zi t sukunli. Bu yerda alif turibdi, ikkilik alomati bo'lgani uchun. Buni avvalgi darslarda o'tdik. Demak, bu qoidani bildik. Rova da vav harakatli, oldi fathali bo'lgani uchun vavni alifga qalb qilmadilar. Nega? Zero bir kalimada ikki ihlol bo'lmas. Ya'ni birinchi qoidani ishtirok etkazdik, ikkinchisida endi ishtirok etkaza olmaymiz. Tushunali? Xo'p, fe'l mozining majhuli. Xo'p, ma'lumi qanidi? Mana ma'lumini hozir. Xo'p, bu yerda jadvalni ochish qiyin bo'lyapti. Kompyuterim qotyapti shekilli. Xo'p, mukammal sarf darsini hozir ochaylik. Mana jadvalni ko'rib olamiz, ochdi axiri. Mana qani 20 bu yerda ekan bizga ravaki, rava ravaya ravau sukun qo'yamiz o'zimiz bu yerda, ya'ni rivoyat qildilar ko'p erkaklar degani. Mana jadvalimizni tuzib qo'yamiz. 3-chi shaxs bu yerda, 2-chi shaxs bu yerda, pastda 1-chi shaxs. Mana ravaytu, men rivoyat qildim, ravayna biz rivoyat qildik. Ruina bo'lsa bizga rivoyat qilindi, ruitu menga rivoyat qilindi bo'ladi. Buni endi o'tamiz. Xo'p. Mana ruya ruya ruvu, ruviyat ruviyat ruina. Rivoyat qildi bo'lsa rivoyat qilindi bo'ladi. Bu yerda duriba bir xil ekan, duriba bir xil ekan, duribu bu yerda o'zgarish bor ekan. Xo'p, ruvu aslida rubiyu bo'lgan. Qanday bildik buni? Bunday bo'lgani duribu mana. Rubi yu bo'lgan. Yoga zamma og'ir bo'lgani uchun mana yegi zamma og'ir bo'lgani uchun yeni zammasini moqabliga berdik. Ya'ni vga berdik. Qachon? Qachonki harakatini tashlagandan keyin. Shunda rubi yu bo'lib ye bilan v orasida mana aytyaptilar, ijtimoiy sokinayn hosil bo'ldi. Ye bilan v orasida yeni olib tashlaymiz, hazf qildik degan olib tashlaymiz. Ruhu bo'ldi. Tushunali? Xo'p, fe'l muzorining ma'lumi yarvi yarviyani yarvuna, tarvi tarviyani yarvina, tarvi tarviyani tarvuna, tarvina tarviyani tarvina, arvi narvi. Rivoyat qiladi bir erkak, ikki ko'p erkaklar, bir ayol, ikki ayol, ko'p ayollar, sen bir tarvi, sen bir erkak, ikki erkak, ko'p erkaklar va hokazo. Men rivoyat qilaman, arvi narvi biz rivoyat qilamiz. Bu yerda 3ta sig'ada qoida bo'lsa kerak. Qani yarvi aslida yarvi yu bo'lgan. Qoidamiz qanday bor? Yegi zamma og'ir bo'lgani uchun yeni zammasini tashladik, yer vi bo'ldi.
taskini faqat qoidasi bor. Ya'ni taskini faqat degani faqatgina sukun qilib qo'ydik degani. Bo'ldi. Ya'ni zammasini tashladik, sukun qilib qo'ydik demoqchilar. Yarvuna aslida yarviyuna bo'lgan, yadribuna bo'lgan. Xo'p. Yoga zamr yoga zamma og'ir bo'lgani uchun yoni zammasi zammasini muaqqabligi berdik harakatini tashlagandan keyin. Shunda yarviyun, ya? Mana bu yeni zammasini V-ga berdik. Chunki Y ko'tara olmaydi zammani. V-ni harakatini tashlaymiz demoqchilar. Va Y-ni zammasini nima qilamiz? Bunga ko'chirib o'tkazamiz. Shunda yarviyu. Mana bunday holatda Y bilan V orasida ijtimoiy sokinay bo'ladi mana. Y bilan V orasida. Y-ni hazf qildik, yarvuna bo'ldi. Tarvuna ham xuddi shunday. Ha, sizlar rivoyat qilasizlar, ko'p erkaklar. Ana endi tarvina. Sen rivoyat qilasan bir ayol aslida tarviyina bo'lgan. Y-ga kasra og'ir bo'lgani uchun Y-ni kasrasini tashladik. Muqobliga muqobli harakat talab bo'lmagani uchun Y-da kasra og'ir. Y-ni kasrasini tashlab yuboramiz. Nega? V-da o'zi shundoq ham harakat bor. Shuning uchun V-ga kerak emas. Tashlab yuborganimizdan keyin nima bo'ladi? Ijtimoiy sokinayn hosil bo'ldi mana. Ikkita Y orasida. Ikki Y orasida. Avvalgi Y'ni hazf qildik, tarvina bo'ldi. Ya'ni avvalgi Y'dan murod kalimaning asli harfi bo'lgan Y'ni olib tashladik demoqchilar. Ha, fe'l muzorining majhuli. Bu yerda endi tezroq o'tyapmiz, chunki o'tgan qoidalarimiz, ha, sog'lomlarda hammasini bilib oldik. Yurva yurvayani yurvavna, turva turvayani yurvayna. Turva turvayani turvavna, turvayni turvayani turvayna, urva nurva. Rivoyat qilinadi bir erkak, ikki erkak, ko'p erkaklar rivoyat qilinadi va hokazo. Bu yerda yurva aslida yurvayu bo'lgan. Yo mutaharrik, muqobli maftuh bo'lganicha yoni alifga qalb qildik. Ya'ni endi mana bu mutaharrik, muqobli maftuhlarni tarjima qilsam uyat bo'ladi. To'g'rimi? Chunki shuncha paytdan beri aytib kelyapman. Alifga qalb qildik. Nima edi qalb qildik? Alishtirdik. Shunda yurva, ya'ni alif ko'rinishidagi yoni keltirdik. Yurvavna aslida yurvayuna bo'lgan. Yudrobuna. Xo'p, yo harakatli muqobli maftuh. Ha, mana y, mana bu y harakatli. Oldidagi harf fathali bo'lgani uchun yoni alifga qalb qildik. Yurvav bo'lib, bu yerda nima bo'ldi? Alif bilan mana o'zlari etadilar. Ijtimoiy sokinayn hosil bo'ldi alif bilan vav orasida. Yurvavni bo'lib alif bilan vav orasida ijtimoiy sokinayn bo'ldi deymiz. Keyin alifni hazf qildik deymiz, tushunali? Shunda osonroq bo'ladi tushuntirish. Shunda yurvavni bo'ldi. Turvavni ham xuddi shunday. Turvayuna bo'lgan yo mutaharrik muqobli maftuh unda yon alifga qalb qilamiz alif bilan vav orasida ijtimoiy sokinayn alifni hazf qilamiz turvavna bo'ldi turvayna aslida turvayina bo'lgan tudrobiyna xo'p yo mutaharrik muqobli maftuh bo'lgani uchun yon alifga qalb qildik shunda y bilan alif orasida mana ijtimoiy sokinayn hosil bo'ldi alif bilan yo orasida alifni hazf qildik ya'ni olib tashladik turvayna bo'ldi sen rivoyat qilinasan bir ayol bo'ldi ismi foil endi keyingi dars o'tar ekanmiz. Bugungi darsimiz shundan iborat. Xo'p, men jadvalini qani kompyuterim qotmadi mana. Xo'p. Yurva yurvayani yurvavna, turva turvayani yurvayna. Turva turvayani turvavna, turvayina. Turvayina bo'lgan o'zi bu. O'tdik qoidasini. Turvayani turvayina. Urva nurva. Xo'p, ana endi biz Ravin, raviyani, ravuna, raviyatun, raviyatani, raviyatun. Marviyun, marviyani, marviyuna, marviyatun, marviyatani, marviyatun. Keyingi dars inshaalloh ism fa'il bilan ism maf'ulni o'tamiz. Agar oson bo'lsa, fe'l jahrni ham o'tamiz. Vallohu a'lamu bis-savob.